Assalamu alaikum aziz dostlar. Demek ki bugünkü avtomobilimiz Hyundai Elantra avtomobili. Surxondaryo viloyati Dinov tumaniga topshiramiz azizlar. Videoni kuzatib qolamiz. Eng chiroyli avtomobillarimizdan biri bu dostlar bugünkü. Ana. Ana bu başka gap. Çin kalbimizden tabrikleyimiz. Assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm. Yaşlı mı sizler, zor mu sizler? Keleyler. Rahmat, assalamu aleyküm. Anacan, siz kim bulasınız anacan? Kolasınız. Kolaları bulasınız mı? Buldu, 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 buldu. Rahmat, rahmat, selamat buluyorlar. Assalamu aleyküm. Yaşı mısınız, zor musunuz? Assalamu aleyküm. İgazsınız mı? Yaşı mısınız anacan? Kim izi yutuğanıdır? Şirali. Oğluyuz Şirali yutuğandır. Hemen benim yanımdan gelizler. Amakileri, toğaları, koşulları, yengeleri. Bir çırağıyla kılıp kollap kollap duramız. Video tasvirge olunu yaptı. Musofirdagi dostlarımız ko'rishadi. Shuning uchun bir chiroyli qo'llab-quvvatlab olqishlab beramiz. Assalomu alaykum Dino! Assalomu alaykum Mehri Daryo, Surxondaryo ahli. Qandaysizlar? Yaxshimisizlar? Yaxshi. Zo'rmisizlar? Kechikmadikmi? Yo'q. Vaqtida olib keldikmi? Mana soat 9 bo'ldi mana. Hammani mana shu Hyundai Elantra bilan tabriklayman! Anakay, tabrikleyman. Tabrikleyman. Rahmat, tabrikleyip koyular ana canım mı? Kalitini mi tapşırı olay ana canım gel. Kalitini tapşırı olay. Rahmat, rahmat, rahmat ana can. Kursalçilik göz yaşlar, rahmat ana can. Demek, kunu keçe, Rossiya'dan turup Şirali ukamız. Bunda telefonga qarabdi. Qarasa Bahodir birat bir mashinada mashin qo'ygan ekan. Ha o'ynasam chiqsa onajonimga sovg'a qilaman deb bir yaxshi niyat qildi. Ha mayli boring debdi bir simichkani puliga bir dona bilet olgan ekan. Sizga onasiga ham aytmagan, hech kimga aytmay bir dona bilet olgan ekan. Buni qarabsizki, O'zbekistonning eng oldi inovatsiyasi. Bir qushday yengil avtomobil, eng qimmatbaho avtomobil Hyundai Elantra yutib oldilar. Kalitlarini to'g'ri to'g'ri onajonlarga topshiramiz. Mana kalit oling. Tabriklaymiz. Yaxshi kunlarga buyursin onajon. Boshin mana shu to'ylarga xizmat qilsin Xudo xolasa. Rahmat. Onajonimga bir so'z navbatini beramiz. Keling onajon.
Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mehmonlar, og'aylar, yaxshi keldilaringiz bilan. Mana o'ynangizlar, chinim bilan yutadi ekan hamma. Ularingizga ham tilak tilang. Bu kishilarga ham tilak tilang. Hammalaringizga shunday mashinalar nasib qilsin. Rahmat. Nasib qilsin. Ayting. Zamonamiz tinch bo'lsin. Zamonamiz tinch bo'lsin. Hammaga shukr. Duo bering onajon. Bilardiyam. Yo'llaringiz bexatar bo'lsin. Alloh yo'llaringiz bo'lsin. Hammaga shunday mashinalar ata qilsin. Hammani to'y boshi to'ydan chiqmasin. Hammaga buyursin. Ballarimiz sirni ko'rsin. Qo'shqarimdan qo'sha qarisin. Nebara-chebara deb o'zlarga kirib, hamisha to'ylarga minib yursin mashinalar. Endi onajonimga bir so'z navbatini berishdan oldin bir savolim bor. Onajon Sherali ukamiz nechinchi farzandingiz? 3-chi. 13-chi? 3-chi. 3-chi mi? Men 13-chi deb eshitibman men. Nebaralardan nechta? Nevaralar 7-ta. 17-ta? 7-ta. Hazırlaşaman, hazırlaşaman. 17, 27, 47 nebaralarni ko'rishib, yubiley to'ylarizda mana shunday mashinalar sovg'a qilish nasib qilsin onajon. Hojona bo'lib yuring. Hopshi farzandlardan nechta? 3-ta. Necha u Rossiyada? Bittasi. Bitta o'zi Rossiyadami? Anikay. Onajonimga haqiqiy sovg'a qilaman deb ko'ngilga niyat qilgan ekan-da. Haqiqiy niyat qilgan ekan. Yaxshi kunlarga minsin, mana shu oldini bermaysiz, haydading haydasin. Hamma joy to'ylarga, hamma joylarga yaxshi kunlaringizga xizmat qilsin mana shu mashin. O'zingiz qanday bo'ldi? Qachon telpon bo'ldi sizga? Yana mashin jutib oldim deb telpon qildimi? Ha, shu kecha qildim. Ishonmadingiz ha, deb bekarman. Ha, o'lim deb gapirma degansiz, to'g'rimi? Aniga. Chiqdingiz ishondim. Umringiz uzoq bo'lsin onajon. Rahmat, salomat bo'linglar. Mana shunday xonadonga, mana shunday mashinalar yarashadi. Qarang, bir chiroyli, fayzli xonadoningiz bor ekan. Ha, shu yangi mashinalar yarashadi. Oldin qanday mashiningiz bor edi uyda? Nexia. Nexiani aynaqa qo'yib qo'ying, mana udi mining endi. Yangi mashin bu. Pachka mashin. Xudo xolasa yaxshi kunlaringizga xizmat qilsin. Sizga ham kattakon rahmat. Endi xolalari, ammalari bormi? Xolajoningiz kelsin meni oldimga. Opa singil og'aylar, hammalaringiz kelganlaringizga xush kelibsizlar. Salomat bo'lmizlar. Tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Hammaga shu mashinalar ota qilsin. Hammani topgan puli to'ylarga ota qilsin. To'ylar bo'lsin hamma. Bu kishini ham uyga ham shunday bo'lsin. Shu bitta uli 10 ta yigit bo'lsin, nasib bo'lsa ularga insof, tobiqli, mehri, oqvarli yigit bo'lsin. Ota-onasini hajlarga olib borsin. Sizlarni ham yo'llaringiz bexatar bo'lsin. Alloh yorlaringiz bo'lsin. Ham shunday yuzlaringiz yorug' bo'lib ga xizmat qilib berib, ballarning huzurini ko'rib bering. Rahmat, rahmat. Rahmat, rahmat. Safarda yurganlar ham safari bexatar bo'lsa, Rossiyadalar ham o'ynab kelib, hamisha sog'-salomat kelib, yaxshi kunlarga ishlab, boshini tepkilab minib yursin. Rahmat, rahmat, Olajon, rahmat. Hammamizga sog'lik, omonlik bo'lsin. Hamisha o'ylarda yurak Alloh. Tog'alar keling, siz kimni bo'lasiz? Akalar, akalar keling, buvajon. Qandaysiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Buvajon, necha kirdingiz? 70ga kirdim. 71ga kirdim. 81 mi? 80. Hazırlaşaman. Ne baralardan ne işte sizde? Ne baralardan? 20'den ulaştı. Boldu, boldu. Babamga söz navbatını veramiz. Hop, nima deyinga geldi? Hop. Ağaylar, hammalaringiz mana shunday mashinalardan o'teringizlar, mana Rossiyaga boraversin bolalar. Hop. Rahmat, rahmat buvajon. Kattakon rahmat. Oldin yoshingizda nima ish qilgansiz? Shofer bo'lganman 37 yil. Traktorchi bo'lganmisiz? Ha, shofer, traktorchi, shofer. Hazirlashaman, rahmat, rahmat, rahmat. Qani, yanga kelsin. Kelin bormi? Assalomu alaykum. Yanga yaxshimisiz, zo'rmisiz? Mana, egasi buyoqma endi? Ha, ana, ana. Yangamizga so'z navbatini beramiz. Rahmat. Bollamiz boshiga sog' bo'lsin. Rahmat. Rahmat, salomat bo'linglar. Sizlarga ham kattakon rahmat. O'zingiz ham minib yuravering bemalol. Buni bemalol ayollar ham minsa bo'laveradi. Hozir zamon talabi shu, ayollar ham minaversa bo'laveradi. Maza qilib. Sizlarga ham kattakon rahmat. Endi biz sekin qaytamiz. Safarimiz uzoq. Bu yoqda 10 ta mashinamiz bor. Bizlarga ruxsat berasizlar. Mayli, keyingi safar xudo xolasa. Yer rahmat, rahmat, salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Kattakon rahmat aytamiz. Rahmat, rahmat. Yana bir bor. Yine canımdı, maşın bile tabriklayımız. Alkışlayımız Dino.